Fotolari borgan sari ko'payib borayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Navbatdagi jarayon esa aytishimiz mumkin bo'lsa, test jarayonlardan olingan. Mana fotosuratlarni ko'rib turibsiz. Yomg'ir yog'ib yuborgan payt abituriyentlardan biri parta tagiga kirib olgan. Ikkinchi navbatdagi fotosurat ham Sirdaryodan olingan. Albatta, unda esa, demakki, davlat test imtihonlari jarayonlarida abituriyentlarni ustini tsellofan bilan yopishgan, chunki yomg'ir yog'ganligi aytilmoqda. Mana shu yo'ldan foydalanishganini ko'rish mumkin. Ana shu joyda nazoratchi bo'lib ishlayotgan mas'ullardan biri bizga intervyu berdi. 15% abituriyent qolgan payt sodir bo'lgan yog'ingarchilik haqida gapirmoqchimiz. Viloyatida test jarayonidagi o'sha abituriyentlarning ustiga plyonka yopishi bo'yicha har xil rasmlar tarqaldi va turli xil munozaralarga sabab bo'ldi, muhokamalarga. Bu aslida qanday bo'lgan? Bu biz bu plyonkalarni partalarning ustiga maxsus o'sha tabiiy ofat, ya'ni yomg'irdan asrash uchun tayyorlab qo'ygan edik. Taxminan soat shu 6:30 chamasi o'sha 15% abituriyentlar qolgan edi. 90% abituriyentlar topshirib chiqib ketgan edi уже. Birdaniga 6:30 chamasi tabiiy ofat o'sha yomg'ir yog'ganligi sababli nima qilish chorasini o'yladik va o'sha plyonkalarni stollar orqali ko'tarib, abituriyentlarning ustini pana qildik va test jarayoni davom etdi va test materiallariga hech qanday ziyon yetkazmasdan 5 kishi o'z manziliga yetkazildi.